Hayatta da stres utkuzmagan inson bo'lmasa kerak. Stres bu sizni asablaringizni asab tizimingizni izdan chiqaradi. Stres bu uyquda ham sizni qo'ymaydi. Stres bu sizni halovatingizni o'g'irlaydi. Stresni regulyatsiya qiluvchi ikki xil modda bor. Bu kortizol va adrenalin. Kortizol va adrenalin buyrak usti bezida ishlab chiqariladi. Buyrak usti bezi ikkita qatlamdan iborat, tashqi va ichki qatlamdan iborat. Ichki buyrak usti bezining ichki qatlami nerv tolalaridan, nerv hujayralaridan iborat bo'lib, mana shu joyda adrenalin sintez qilinadi. Buyrak ustini buyrak usti bezini tashqi qobug'i bezlardan iborat bo'lib, mana shu joyda kortizol ishlab chiqariladi. Kortizol bu gormon. Adrenalin esa bu neyromediator. Nima degan neyromediator? Nerv tolalarining ichida axborot tashuvchi moddan otini neyromediator deb ataymiz. Neyromediatorlar turi ko'p, ammo bugun biz faqat adrenalin haqida gaplashamiz. Demak, adrenalin neyromediator ekan. Adrenalin gormonga o'xshaydi, lekin u nerv tizimi orqali nerv tolalarini ichida yurib boshqaradi tanani va organizmni hamda asabni. Demak, adrenalin qonda ichida emas, nerv tolalarining ichida yuradigan modda ekan. Mana shu ikkita modda bizning organizmimizni stressga adaptatsiyasiga javob beradigan moddalar hisoblanadi. Qanchalik hayotingizda stress ko'p bo'lsa, shunchalik siz sizning organizmingizda kortizol ko'p bo'ladi, ya'ni bu degani buyrak usti bezi shunchalik ko'p ishlaydi. Bu ikkita modda, kortizol va adrenalin qisqa muddatda ishlashi kerak. Qisqa muddatda adrenalin va kortizol ishlashi kerak. Ya'ni sizda stress bo'ldi, stressni boshqarish kerak, yo'qotish kerak, yo'qolish kerak va kortizol bilan adrenalin tanangizdan yo'qolib, yana avvalgi stresssiz tinch holatga o'tishingiz kerak. Buyrak usti bezi faqat kalti borda, ya'ni stress bo'lganda u qoch. Bu yer yomon, bu holat yomon, qoch degan ma'lumotni beradi. Ya'ni qon bosimi ko'tarilib ketadi, asabiylashasiz, jahlingiz chiqadi, yomon ko'rasiz, nafratlanasiz, ya'ni mana shu joy senga yomon deyapti. Bu orqali mana shu kortizol yomon ish qilyapti emas. Mana shu tanaga sizga bergan xulosasi orqali sizni himoya qilmoqchi. Ya'ni mana shu joy yomon, san ketgin mana shu joydan. Ya'ni stressga tushib qolding, yomon joy ekan bu. Yomon gaplar ekan, yomon holat ekan, yomon vaziyat ekan. San betdan ket, qoch deydi. Inson o'zi bilan o'zi urushganda ham shunaqa bo'ladi. Ya'ni inson o'zini yomon ko'rsa, inson o'zidan ayb topsa, inson o'zini jazolasa, o'zini qo'ldan kelmaydi deb o'ziga past baho bersa ham inson stressda yuradi. Endi o'zidan qochib bo'lmaydi-ku. O'zidan qochadi inson, qanaqa qilib o'zidan qochadi? Nima o'zidan qochishni otini alkogol, tamaki, ya'ni o'zini jahli, o'zini asabiyligi, o'zini yomon ko'rishi dunyodagi boshqa narsani ham yomon ko'rishga olib keladi, ya'ni stress ko'payadi. Va inson endi qoch, o'zingdan ham qoch, dunyodan ham qoch, endi bir joy top, bir yaxshi narsa top deydi go'yo. Kortizolni o'sha ishlab chiqarilishi simpatik nerv sistemasini ishlashiga olib keladi. Simpatik nerv sistemasi rejimida tanangiz ishlasha boshladi. Endi parasimpatik nerv sistemasi u knopka. U to'xta, bo'ldi, o'tdi, ketdi deydigan sistema. Parasimpatik nerv sistemasi
dam olish, tinchlanish, sokinlanish, halovat, huzurga kirish holatida ishlaydi. Demak, cho'ng'aldik simpatik nerv sistemasi bu stressda ishlaydi. Parasimpatik nerv sistema esa bu inson tinchlangan holatida ishlaydigan sistemadir. Agar insonda to'xtovsiz, tinimsiz stresslar bo'lursa, inson stressga tushursa, stressdan chiqmay yashasa, bu degani uning organizmi faqat parasimpatik nerv sistemasi bilan yashayapti degani. Endi tushunib oldikki, demak biz parasimpatik nerv sistemasi bo'yicha yashasak yaxshi bo'lar ekan. Halovat, huzur, tinchlanish, sokinlanish, dam olish, miyani yaxshi bo'lishi bu parasimpatik sistemani ishi ekan, lekin parasimpatik sistemani xo'jayini, rahbari simpatik nerv sistemadir. Ya'ni parasimpatik nerv sistema to'g'ridan-to'g'ri buyrak usti beziga ta'sir qilib, to'xtagin, kortizol ishlab chiqarishni to'xtatgin demaydi. Qachonki stress ketadi, stress ketdi degan ma'lumot kelganda, o'sha simpatik nerv sistemasini o'zi parasimpatik nerv sistemasiga o'zining joyini bo'shatib beradi. Ya'ni bitta rahbar simpatik nerv sistemasi, ya'ni stress rahbar bitta. Qachon stress ketadi, parasimpatik nerv sistemasi ishga tushadi. Parasimpatik nerv sistemasi o'z istak-xohishi bilan kortizolga ta'sir qilib, hayotingda yomon narsalar bo'lsa ham to'xtagin deb kortizolni to'xtatib qo'ya olmaydi. Qachonki inson hayotidagi stresslarga boshqacha munosabat qildirib, halovat bilan o'sha stressli vaziyatlarni ichida jahl asabiylik bilan emas. Endi bu hayotni bir tarzi, shu boshimga tushgan kunlar, sinovlar deya munosabat bildirar ekan, simpatik nerv sistema o'zini o'rnini parasimpatik nerv sistemaga bo'shatib beradi, lekin hayotdagi o'sha stresslar ketmasligi mumkin. Faqatgina inson o'zini boshqarishni boshlaydi. Kortizol parasimpatik nerv sistemasini ishlashini mahsuloti ekan, insonga qo'rquv, xavotir hissi keladi. Ya'ni qoch deydi. Qoch. Yomon odamlar yomon ko'radi, oilasidagilar yomon ko'radi, bolalarini urib tashlaydi, o'zini yomon ko'rib ketaveradi. Umuman olganda qoch rejimi bilan ishlaydi simpatik nerv sistemasi. Simpatik nerv sistemasi ishlashini qayerdan bilishlaring mumkin. Simpatik nerv sistemasi ishlashini belgisi sizda qo'rquv, xavotir, notinchlik, betoqatlik borligi. Endi hech narsadan qo'rqmaslik kerak ekan, hech narsadan xavotir olmaslik kerak ekan degan xulosaga kelib qoldilaring shekilli, bunaqa xulosaga kelmanglar. Bizni qo'rqishimiz, bizni xavotirimiz bizga foydali, yordamchi bo'lishi kerak. Ya'niki, masalan, siz 9-etajli uy tepasiga chiqib qolsangiz, qo'rqishingiz sizni o'sha yiqilib ketishingizni oldini oladi, yoki aytaylik, ekzamen topshirishdan oldingi xavotirlaringiz ko'p nima tarlanishingizga sabab bo'ladi. Aytaylik, operatsiyadan oldingi qo'rquvlaringiz sizni yana ham nimalarnidir to'g'ri shakllantirishga sabab bo'ladi. Bu kortizol o'zi kerak emas narsa ekan. Umuman qoch degan rejim, qo'rq degan rejim yomon ekan deb o'ylamanglar. U bizni himoya qiluvchi mexanizm hisoblanadi. Endi inson hayotida har xil stresslar bo'lar ekan, inson uni o'zini regulyatsiya qilib, ya'ni o'zini boshqarib, o'sha stresslar haqida fikrlab, ulardan qochmasdan, ularni yomon ko'rmasdan yechim topishga o'zini undab, bir qani to'xtab tur, o'rto, qani mana bu yerga o'tirchi, qani bir o'ylab ko'raylikchi, kim bilan kelishsak ekan. Nimalar qilsak bo'lar ekan?
Men shu stressli holatni qoch, qoch, undan qo'rqin, xavotirlangin degan rejimni olib tashlash uchun nimalar qo'lingdan keladi deb keyingi parasimpatik sistemaga o'tishni otini stressga chidamlilik deyiladi. Va mana shu qo'rqin, qochgin rejimini o'zi insonda stressga chidamlilik ne shakllantiradi. Bu iroda, bu qat'iyat, bu sabr, bu vazminlik, bu o'sha mulohazalik, mushohadalik, inson o'zini kuchiga ishonishi, o'ziga yaxshi baho berishi, og'ir vaziyatlarda ham yechim topa olishiga, resurs topa olishiga, juda bo'lmaganda yordam so'rashiga, fikrlash uchun, to'g'ri yo'l topish uchun ilm olishiga yordam beradigan sistema bu. Ya'ni har doim ham stressda yurmaslik iloji yo'q. Hamma aqlli odamlar, kuchli odamlar, boy odamlar, imkoniyati yo'q odamlar ham stressda bo'ladi. Faqat insonlarning bir-biridan farqi stress kelgan paytda kimdir o'zini boshqara oladi, fikrlarini boshqara oladi, yechim topa olishiga ishona oladi. Buni otini o'ziga ishonish deymiz va endi parasimpatik sistemaga o'tib fikrlay oladi. Demak, qisqa stress bor narsa. Bu kuchli odam hayotida ham bor. Ishxonada nimadir bo'lib qopti, oilada nimadir bo'lib qopti, sog'likka nimadir bo'lib qopti, qanaqadir bir yo'qotish bo'lib qopti. Bu hammani hayotida bor. Faqatgina o'sha qisqa kortizol yechim beradi va yana o'sha inson uzoq parasimpatik nerv sistemasini ta'sirida emas, simpatik nerv sistemasining ta'sirida emas, ya'ni kortizol rejimi bilan yashashda emas, parasimpatik nerv sistemasini rejimiga halovat, huzur, o'ziga ishonch, tinchlanish rejimiga o'ta oladi. Sizda parasimpatik nerv sistemasini ishi bormi? Yoki simpatik nerv sistemasini ishlashi bormi? Ya'ni qaysi bir nerv sistemada mana organizm yashayapti degan savolga aniq bitta javob berish mumkin. Agar siz uxlolmayotgan bo'lsangiz, siz simpatik nerv sistemasini rejimida kortizolli organizmingizda qonining ichida kortizol, ya'ni qoch, qo'rq, xavotir rejimida yashayotgan bo'lasiz. Buni siz uxlolmayotganligingiz bilan, ya'ni yotasiz, uxlolmayapsiz, ana shundan bilib olishingiz mumkin. Yana bitta simptom, siz kechasi soat 2 da uyg'onib ketasiz. 2 da kortizol umuman bo'lmasligi kerak. Ammo siz minimum bo'lishi kerak tanada, ammo siz tunda ham, uyquda ham, ya'ni buni aytishadiki, miyam o'chmaydi, zemsapa, miyam o'chmaydi. Deyishadi, mana shu insonlar kechasi soat 2 da uyg'onib ketishadi. Ya'ni uni tanasida qo'rquv gormonlari, simpatik nerv sistema ishlayapti. Simpatik nerv sistema qo'rq, qoch deyapti-da va bu inson endi kecha soat 2 da uyquning o'rtasida uyg'onib ketadi. Uzoq yana uxlolmaydi. Yana miyada o'sha xayollar o'zi bilan o'zi urushadi. Nimaga aytmadim, nimaga buni qilmadim, nima men buni o'zimga oldim, nima menga bunaqa munosabat qilishdi. Shu miya tempiydi, inson uxlolmaydi. Endi bu odamlar tongda uxladim, ertalab uxladim, tong otyapti, men uxlab qoldim deyishadi. Ya'ni ertalab uyg'onish olmaydi. Men ishga boraman, uyg'otinglar dedi-da, uni uyg'otishganida asabiylashib, xuddi nima deydi, uni o'zi tur deganiga boshqalar aybdor deb jahl qilib tashlaydi. Jahl bilan, asabiylik bilan uyg'onadi bu odamlar.
Demek siz yürek üstündeki özgârışlarını yani her doyum fakat simpatik nerv sisteması işlep fakat kortizol işlep çıkarırsan çıkma buladı. Yani saşenge buladı. Yani küçük yetedi. Oşa organizm ne oşa tokuması toxtovsiz işleyapti. Unaqa bo'lish kerak emas tabiatan. Tabiatan qisqa ishlash kerak-da, keyin yana to'xtash kerak. Tabiatan inson o'sha stressni qisqa muddat o'zidan o'tkazish kerak-da, undan keyin parasimpatik nerv sistemasiga o'rni bo'shatib berish kerak. Endi tinimsiz yurak usti bezishlar o'rganganda nima bo'ladi? Unda istashenie, ya'ni kuchdan ketish, holdan toyish, o'sha to'qimalarni resurslarini kamayishi bo'ladi, ya'ni buzilish bo'ladi. Endi yurakda nima bo'ladi? Yurak ham endi organizmda kortizol yurganligini hisobiga, kortizol nima deydi? Jahlqi deydi. Qo'rq deydi, xavotirlan deydi. Bu degani yurak urishini tezligi baland bo'ladi. Taykardiya bo'ladi. Ya'ni inson uxladi, uxlaganida ham uni yuragi unday qo'yib yuborib, halovatda bemalol emas. Yurak yuragim g'ash deydiganlar eshitganmisizlar? Yoki o'sha biraz ushab turibdi yuragim deydigan. Va mana shu joyda endi yurakning tomirlarida yallig'lanish paydo bo'ladi. Yallig'lanish nima degan? Yallig'lanish sizlar aytgan ana qo'ldagi hali mikrob tushganda yallig'lanibdi degan narsa emas. Yallig'lanish degani meditsinada color, dolor, rubor, tumor, funksiya leza degan. Nima degani bu 5 ta mana shu simptom, mana shu 5 ta ko'rsatkich color, dolor, rubor, tumor, funksiya leza, ya'ni qizarish o'sha joyda to'qimalarni qizarishi, shishishi, mana qarang, tomir devori qizaryapti, shiyapti, funksiyasini bajara olmayapti. Endi mana bu kortizol faqatgina o'sha nasrayeniyaga, kayfiyatga emas, hattoki yurakni, endi faqat yurakni emas, bundan tomirlarni yallig'lanishiga, o'sha tomirlarni devorida, tomirlar devorida o'zgarish paydo bo'lishiga olib kelyapti. Yuridik bu o'zgarishlar o'sha tomirlarni o'sha o'zgarishlari qon bosimi ko'tarilishiga olib keladi. Kortizol yallig'lanishga qarshi effekti bor kortizolni. Uni sintetik analogi prednizolon deyiladi. Demak, prednizolon ham yallig'lanishga qarshi effekti bor hisoblanadi. Effekt shunaqa yallig'lanishga qarshi effektli modda hisoblanadi. Uzoq yillab insonlar stressda yurgan paytida tanada o'sha nerv hujayralarini kortizolga sezuvchanligi pasayib ketadi. Ya'ni kortizol bilan yashayapti. Avvallari kortizol kelsa birdaniga ishlab, keyin kortizol ketgandan keyin o'zini bosib oladigan nerv hujayralari endi har doim kortizol kelganligi uchun kortizolga bo'lgan sezuvchanlik yo'qoladi. Kortizolga rezistentlik oshganligi sababli endi u yallig'lanishni to'xtatadigan effekt bilan ta'sir qila olmay qoladi. Baribir yallig'lanish davom etadi. Bu degani yelka og'riydi, bu degani o'sha yallig'lanuvchi yallig'langan organizmni tanani hamma joyida o'zgarishlar paydo bo'ladi. Ya'ni agar bu bo'g'imlarda bo'lsa, bo'g'imlar yallig'lanadi. Agar bu muskulda bo'lsa, birdaniga odam nevrit bo'lib qoladi. Agar bu o'sha terida bo'lsa,
terda o'zgarishlar bo'ladi, neurodermatit kabi boshqa. Ya'ni o'sha kortizol endi yallig'lanishni to'xtata olmaydi, yallig'lanish davom etadi. Chunki kortizolni ta'siri ketib, parasimpatik ta'sir boshlanish kerak edi, bu bo'lmadi. Yillar davomida organizmda faqat kortizol yuribdi. Endi organizm yallig'lanish bilan organizm insonga bildirmoqchiki, to'xta. To'xta. Hozir oyog'ing og'riydi, to'xtatib qo'yaman oyog'ingni yurishini. Hozir davleniyangni oshirib qo'yaman. Chiqa olmaysan uydan. To'xta demoqchi, ya'ni to'xta, to'xta, stop demoqchi. Agar bu reumatoid artrit bo'lsa, endi bo'g'imlar shib ketdi, gormon olishni boshlaydi odam. Aytaylik, bu yana boshqa bitta yallig'lanish bo'lsa, masalan, bronxial astma, odamlar prednizolon olishni boshlaydi. Ya'ni inson yallig'lanishni to'xtatish uchun parasimpatik nerv sistemaga o'tib, stressli modda almashinuvidan stresssiz halovatli modda almashinuvga o'tishni o'rniga tabletkalar ichib, oyog'ini yurdirib yubormoqchi bo'ladi. Endi mana o'ylang, qo'lingizda yara bo'ldi. Yara yillab davom etdi, yillab u bitmadi. Nima bo'ladi? Bitaman deydi, chandiq bo'ladi, bitaman. Endi mana shu chandiq faqatgina o'sha qo'ldagi yara sifatida tushuntirib berdim sizlarga. Bu oyoqda, yurakda, ya'ni kichkina-kichkina qon talashlar u chandiqlarga aylanadi. Ya'ni oyoq og'riydi, bosh og'riydi, birdaniga yelka ushlab qoladi, birdaniga grijja chiqadi. Inson o'sha yallig'lanishni to'xtatish uchun o'zini to'xtash sistemasidan foydalanmasdan tashqi dunyodan ximiyaviy moddalarni olib kirib, o'sha simptomlarni sun'iy yo'l bilan to'xtatmoqchi bo'ladiki, o'sha simptomlarni sun'iy yo'l bilan to'xtatsa, go'yoki tuzalib qoladi. Yo, bu yerdan to'xtaydi, bu yerdan boshlanadi, bu yerdan to'xtaydi, chunki sizni organizmingiz kortizol simpatik nerv sistemasi bilan yashayapti. Demak, kortizolni foydali effekti bor va kortizolni ziyon effekti bor. Qisqa muddat ta'sir qilganda kortizol foydali effekt bilan organizmga ta'sir qiladi. Agar bu uzoq davom etgan, yillar davom etgan stress bo'lsa, bu kortizol endi ziyon effekti bilan organizmga ta'sir qiladi. Bu artrit, bu autoimmun kasalliklar, bu depressiya, bu charchoq, bu semirib ketish, bu hayotdan zavq ola olmaslik, bu hamma narsadan qo'rqish, xavotirlanish, yomon ko'rish, nafrat, ya'ni minus simptomatika, minus hissiyot, minus dinamika, ya'ni minus dinamika deganda endi bu odam hech narsa qilgisi kelmaydi. Do o'ylab qarasa, kunni davomida bir harakat qilmayapti. Faqat urush, urush, urush. O'zi bilan urushadi, jahl qiladi, asabiylashadi, yomon ko'radi. Yomon ko'rish ham uje u insonga ta'sir qilmay qoldi. Endi shu dunyodan uzilib, qobig'iga kirib, bir yog'li bo'lib, go'yoki tinchlanmoqchi bo'ladi. Buni otini oyog'im og'riyapti, yurolmay qoldim. Buni otini aroq ichib oldim. O'sha unutdim, bir kayfim keldi, maza qilib raqsga tushdim, aroqni boshqaruv fonida aroqni yoki aroqga o'xshagan narsalar, masalan, bu sevgi bo'lishi mumkin, bu internetga qaramlik bo'lishi mumkin, internetda kerak-keraksiz ma'lumotlarni to'xtovsiz o'qish, eshitish bo'lishi mumkin. Ya'ni telefonni ochib, mana shu haqiqiy hayotdan uzilib, yoqmaydi, bola yoqmaydi, xotin yoqmaydi, er yoqmaydi, boshqa yoqmaydi. O'sha
halovat rejimiga go'yoki virtual ravishda kirib olish rejimi bo'lishi mumkin, lekin shu ham halovat bermaydi-ku, chunki endi uxlamaydi odam. Kortizolni yana bir ta'siri bu leukotsitlarga, ya'ni qondagi oq qon tanachalariga ta'siridir. Umuman immunitetga ta'siridir. Ya'ni immunitetni o'sha bostiradigan ta'sirga ega kortizol immunitetni bostiradi. Ya'ni immunitetni ishlamagansan, to'xtab tur deydigan ta'siri bo'ladi kortizolni. Kortizol immunitetni pauzaga, to'xta rejimiga qo'yadigan gormon hisoblanadi. Kortizol immunitetni pauzaga qo'yadi. Immunitetni o'chiradi. Immunitet tushib ketdi deyiladi kortizol bo'lganda. Immunitet qachon tushib ketadi? Immunitetni hujayralari, T killerlar o'z funksiyasini bajarmay qo'yadi. Ular deaktivatsiya qiladi. Ya'ni sen ishlamagin deb bostiradi va endi T killerlar nimaga javob beradi? T killerlar masalan, organizmga tushgan virusni yo'qotishga javob beradi. T killerlarni ikkinchi qiladigan ishi bu izdan chiqqan funksiyasi buzilgan o'z xizmatini noto'g'ri bajarayotgan hujayralarni yo'q qilish. Ya'ni immunitet ikkita asosiy katta ishi bor ekan. Birinchi organizmga tushgan yot hujayralarni yo'q qilish va organizmni ichida paydo bo'lgan yot hujayralarni, rak hujayralarini yo'q qilish vazifasi bor ekan. Endi pauzaga qo'yilgan immunitet, ya'ni ishlamaydigan bostirilgan immunitetda ikkita ish ko'payib ketadi. Bajarilmay qoladi. To'g'rirog'i, ya'ni inson ko'p shamollashni boshlaydi va insonning ichida endi charchagan, o'z funksiyasini bajarmagan hujayralar ko'payib ketadi. Ya'ni rak oldi va rak hujayralari, atipik hujayralar paydo bo'lishni boshlaydi. Qanchalik organizmda kortizol miqdori baland bo'lsa, shunchalik insonning immuniteti pastga tushgan va ishlamayotgan bo'ladi. Insonda shamollash bormi? Demak, bilingki, u odam stress o'tkazgan va stressda mana shu inson immuniteti bloklangan. Endi u shamollayapti. Ya'ni hamma organizmga bir xil COVID infeksiyasi tushdi. Lekin kimdir COVID'dan shamollamadi. COVID ta'sir qilmadi. Uni organizmidagi immunitet balandligi hisobiga T killerlar yaxshilab COVID hujayralarini, COVID viruslarini yeb tashadi. Organizm charchamadi, ya'ni u stressdan emas, u parasimpatik nerv sistemasi bilan modallashuvda, kortizolli modallashuv simpatik nerv sistemasida emas, qoch qo'rqda emas. Qo'rqma, hammasini yengasan sistemasi bilan modallashuv bo'lyapti va u insonlar endi shamollamadi, COVID bo'lmadi. COVID bo'lganlar o'sha immuniteti yo'q. Nimaga immuniteti yo'q? Chunki kortizol. Nimaga kortizol? Chunki stressda. Nimaga stressda? Hammaning hayotida stress bor. Lekin bu inson o'sha stressga sizga chidamsizlik bilan qarayapti. Ya'ni adaptatsiya qila olmayapti. Stressni ertadan kechgacha boshida olib yuribdi va unga yechim topolmayapti. Kortizol hissiyotga ham ta'sir o'tkazadi. Qanaqa qilib? Mana kortizol qisqa muddatli xotiraga ta'sir qiladi. Qisqa muddatli xotira faqat siz o'qigan narsalaringiz emas. Mana o'qiysiz-ku, fizika, matematika shunda xotira emas. U hissiyot xotirasi ham, ya'ni sizda qisqa muddatli bir hissiyot keldi, ya'ni u qisqa muddatli hissiyotni, yomon ko'rishni yoki jahl chiqishni, asabiylikni, umuman stressni siz o'sha hissiyot bilan, qisqa hissiyot bilan qabul qildingiz va qisqa hissiyotingiz tugab ketish kerak. Endi kortizol yurgan paytda ketmaydi u.
ketmaydi. Hamma 1 sekund, 10 sekund, 15 sekund, tam 5 minut his qilsa, o'sha asabiylikni, jahlni, o'sha stress holatiga munosabatni aytaylik, bu odamlar endi yarim soat, 1 soatlab o'ziga kela olmasdan yurishadi. Ya'ni xotira o'chirib, uni unutishga, yo'qotishga xizmat qilmaydi. Xotira ishlamaydi. Ya'ni xotira deganda faqat yodlab qolish demanglar. Unutish, to'xtatish, nima arxivga tashlash, uni yechim topgandan keyin kerak emas bo'ldi deb otib yuborish ham xotirani ishi. Ular ota olmaydi. Endi soatlab ruminatsiya deymiz, yomon xayollarda, yomon fikrlarda, yomon olishuvlarda ular yurishadi. Hissiyot, ya'ni hissiyot uzoq davom etadi. Yomon hissiyotlar uzoq davom etadi. Endi diqqat faqatgina o'sha yomon xotirada, hozir eshitgan gapda, o'sha yomon odamni fikrlashda bo'lgandan keyin boshqa narsaga diqqat jalb qila olmaydi. Ya'ni biror narsani eslasa eslolmayman, qatga qo'ydimmi deydi. Yoki aytaylik biron bir rejalari bo'lsa, o'sha rejalar, yaxshi rejalar, rejalar hech xayolga kelib o'shani bajarishga kuch kelmaydi. Ya'ni bu insonni endi o'sha yaxshi xotiraga sakrab o'tish, yaxshi narsaga, yaxshi keyingi amalga, keyingi harakatga sakrab o'tish mexanizmi ishlamaydi. Shu masalan ishxonada bir keldimi o'sha jahillik, asabiylik, stress holati bilan uyda ham davom etadi. Endi bolalarni urib tashlash, jahl qilib otish, ovqatga munosabat, ovqatim kelmaydi, ovqat qilgim kelmaydi yoki ko'p ovqatni oldiga qo'yib qo'yganini bilmasdan o'sha ovqatdan lazzatlanib, lekin miyadan boyagi narsalarni chaynavurish paydo bo'ladi. Inson hatto tunda uyg'onib ketganda ham ana shu hayotidagi yechilmagan muammoni o'laveradi. Nega unday dedim, men nega unday dedim, nimaga bunday holatga tushdim, endi nima qilaman, ertaga kunda nima qilaman, indin kunda nima qilaman, hozir nima qilaman, o'tmishimda bo'lib o'tgan narsalarni yomon ko'raman. Ana ko'rdingizmi, u inson endi o'sha hayotida bo'lib o'tgan stress oqibatini ichida o'shandan chiqolmasdan yuribdiki, endi uzoq davom etgan kortizol kasal qilib qo'ydi. Odam shamollaveradi, kasal bo'laveradi, oyog'i og'riydi, qo'li shishib ketadi, boshi tinimsiz og'riydi, ovqat yegisi kelmagandan gemoglobini pasayib, o'sha kamqonlik rivojlanadi yoki ko'p ovqat yeyurgandan semirib ketadi, qon bosimi ko'tariladi. Hammasi o'sha stressli vaziyatni oqibati. Endi bitta joyga keladiki bu odam endi minerallar va vitaminlar istashiniga, ya'ni kamayib ketishni boshlash etapiga yetib keladi. Birinchi organizmda kamayib ketadigan ion bu kaliy ioni, ya'ni stress paytida immunitet tushib ketganda inson birinchi kaliyni yo'qotadi. Kaliy kamayib ketadi. Kaliyni kamayib ketishi o'sha yurakni ishlashini mexanizmini izdan chiqaradi. Organizmda kaliysi kamaygan odamlarni qanday bilishimiz mumkin? Agar inson shakar ko'p yetgan bo'lsa, bu degani shakarli moddalar, shakarli o'sha tort, pirojni shunga o'xshagan shakarsiz tura olmaydigan odamni ko'rdingizmi? Bilingki, uni organizmida kaliy kam va kaliy kamligini o'sha shakar ko'p yeyishi bilan bilishimiz mumkin. Shakar ko'p yeydigan odamlar shakar ko'p yeyishi oqibatida yana kaliyni kamayib ketishiga sababchi bo'ladiki, kaliy yana ham kamayib ketadi. Ya'ni qand miqdorini organizmda uzoq baland darajada yurishi o'zi kaliyni kamaytirishga xizmat qiladi. Keyingi kamayib ketadigan modda vitamin B1 tiamindir. Tiamin bu stress
stresdagi modda almashinuvida sintez bo'lolmaydigan. Shu stres bo'ldimi, tiamin sintezi bloklanadi. Tiamin yo'qolib qoladi. Vitamin B1 organizmda tiamin kamayib ketadi. Yana bir modda vodorod iyoni organizmda kamayib ketadi. Endi qaraylarki simpatik nerv sistemasi bilan ishlaydigan modda almashinuv, kortizol modda almashinuvida ishqoriy muhit, qon ishqoriy muhitda parasimpatik nerv sistemasi bilan ishlaydigan modda almashinuv, ya'ni baxtli, huzurli modda almashinuvda bu kislotali muhit prevalirovat qiladi, ya'ni kislota ko'p bo'ladi, vodorod chunki ko'p vodorod yo'q. Endi bu kortizolovi modda almashinuvida leykotsitlar yaxshi ishlamaydi, immunitet tushib ketgan bo'ladi, yurakni quvvati kaliy kamayib ketgan bo'ladi, B1 vitamini kamayib ketgan, tiamin kamayib ketgan bo'ladi va vodorod kamayib ketganini hisobga ishqorli muhit bilan organizm yashaydi. Xo'p, aytaylik kaliyni kamligi yoki vodorod ionining kamligi yoki vitamin 1 ning kamligi, ya'ni kortizolovi modda almashinuvidagi mana shu kamchiliklar nimaga olib keladi degan savolga javob, muskullar taranglashadi. Ya'ni stressdagi odamni muskuli tarang bo'ladi, o'zini bo'sh qo'yib yubora olmaydi. Muskullar tarang bo'ldi degan nima degani? Bu odamlarni ko'zi uchadi, tiklar paydo bo'ladi. Tik paydo bo'ladi. Yoki aytaylik steroidni qo'l urishlari, qo'l akashay bo'lib qolishlari, tortishib qolishlar kabi holatlarni kuzatishingiz mumkin. Muskullarni qotib qolishi faqat yuz muskuli yoki qo'l muskulida emas. U endi ichki organlarning muskulida ham xuddi shunaqa bo'ladi. Bu degani oshqozon hazm qilmaydi, ovqat turaveradi, og'izga yomon kelib kelaveradi. Inson oshqozonida ovqat turib qolganini sezadi. Ya'ni yomon hid, ovqat desam hech bir hazm qila olmayman. Yoki ichaklar ham turib qoladi. Endi ichaklarda muskullari ham boyagina qaytdim-ku, endi qotib qolgan. Bu degani qabziyat bo'lishni boshlaydi. Endi bu odamni muskullari turib qoldi deganlaringda faqatgina muskul turib qolmaydi, modda almashinuv sekinlashdi. Modda almashinuv sekinlashdi degani bu insonning fikrlari ham bitta joyda qotib qoldi. Faqat yomon, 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 yomon. Bu degani yaxshi narsani topa olmaydi, yaxshi narsaga qaror chiqa olmaydi, yaxshi narsaga kuch topa olmaydi. Uzoq yillar davomida kortizol bilan stress bilan yashash endi ikkinchi etapdagi o'zgarishlarga katabolik effekt deymiz, ya'ni katabolik effektga, ya'ni inson muskulini yo'qotishni boshlaydi. Organizm kortizolli modda almashinuvida o'zining muskullarini yeydi. O'zini ichidan yeydi. Namcha o'zingni o'zing yeysan degani balkim shudir. Ya'ni kortizol o'zini muskullarini parchalaydi, parchalagandan keyin glyukozaga aylantiradi. Ya'ni o'zini muskulini, muskul aminokislotalardan, elastindan, kollagendan iborat bo'lsa, ana shu muskullari endi kamayadi. Muskul, masalan, organizmda, masalan, 60 kilo odamni ko'rsalaring, bitta 60 kilo odam bo'yi 1.60 ozg'in ko'rinadi, ikkinchi 60 kilo odam bo'yi bir xilani odamlar, lekin semiz ko'rinadi. Mana ko'rdinglarmi? Bu odamda muskul bor, ana odamda faqat yog' bor. Shuning uchun
vesi bir xil bo'lgani bilan bu odam semiz ko'rinadi, ana odam oson ko'rinadi. Sababi 100 gram yog' bilan 100 gram muskulda farqi qancha? 100 gram yog' bir parça mesela 200 gram sariyog'ni ko'rganmizlar, o'shancha keladi-da, katta qal. Endi 100 gram mesela go'shtchi, go'sht mesela bir gugurt qutisiga o'xshaydi. Mesela solishtiryapman-da. O'zingiz sotib olgansizlar-ku, mesela go'sht sotib olsalaring 1 kilosi qanaqa bo'ladi, yo'q sotib olsalaring 1 kilosi qanaqa bo'ladi. Shuning uchun inson kortizolli modda almashinuvda o'zini muskullarini yeydi. Muskullar kamayadi. Nima uchun? Nima uchun? Muskulda ichida glukoza bor. Muskulda ichidagi o'sha parchalaganda u glukozaga aylantiradi endi. Nima uchun? Nima uchun? O'zi qanday yotgan bo'lsang, tashqaridan ko'p ovqat kelib, organizmda o'zi qand miqdori ko'p bo'yotgan bo'lsa nima uchun? Organizmga tez anuni parchalab qorinda undan energiya olib uni keyin ishlatishdan ko'ra tezgina ana u muskuldagi muskulni parchalab o'shandan nima glukoza olish oson bo'ladi. Chunki aytdim-ku boya yegan narsa turib qoladi. Yegan narsa o'sha kislota kamligini hisobiga ovqat yaxshi hazm bo'lmaydi. Inson endi bu modda almashinuvda o'zini muskulini ichidagini osongina olib tez energiya paydo qiladi. Nima uchun energiya kerak? Jahl uchun, asabiylik uchun. Katta energiya kerak. O'sha paytda inson o'zini ichidan yeydi. Endi o'sha muskullar kamaydi degani, elastin kamaydi degani insonni yuzi shunaqa ham bir nima desam ekan qarib qoladi. Chunki u elastinni ham yeyapti, elastin ham kamayapti. Elastin degani shu muskulni ichidagi o'sha amortizatsion sistemasi kuchi. Endi u lapishang, shalpaygan, chunki ichida elastini yo'q. Faqat u yerda emas, u o'sha bo'g'imlarni ichida ham, bo'g'imlarni ligamentumi, ya'ni o'shani tortadigan nima deydi, paylar, o'shalarni ichida ham. Endi odam o'rnidan turish qiyin, og'ir, uni ustiga semirish boshlangan, uni ustiga kuch yo'q, kayfiyat ham yo'q, depressiyada, miya hadib, yomon narsani o'ylavergandan organizm faqat kortizolda ishlavergandan endi yuzda ham ko'rish mumkin. Ya'ni yuzni o'sha labni ikki burchaklari pastga qaragan, o'sha elastin kamayganligi uchun sochlar kamaygan, elastin kamayganligi uchun yuzdagi elastin kamayganligi uchun pastga tortilib, pastga tushib qolgan. Buni hammasi o'sha kortizolni ishki endi muskulni kamaytirib, elastinni kamaytirib qarish protsessi ketyapti. Stress degani modda almashinuvi pastga tushishi, modda almashinuvi pastga tushishi qarish degani. Organizmda baland, qon bosimi baland bo'lgan paytda buyrak avvalgidek ishlamaydi. Endi u ushab qolishi kelgan minerallar organizmdan chiqib ketadi. Bu degan suyaklarda o'zgarish bo'ladi, osteoporoz bo'ladi, suyaklarni ichidagi o'sha osteofitlar, ya'ni suyakni g'ishchalari kamayib ketadi. Chunki normada ishlamayapti buyrak. Buyrak endi kerak emas, organizm uchun kerak bo'lgan ionlarni ham chiqarib yuboryapti. Ishlamayapti, ya'ni o'shani olib qola olmayapti, filtratsiyasi buzilgan. Buni hisobiga inson shishni boshlaydi. Kortizol glukokortikoid hisoblanadi. Ya'ni nima degani? U organizmdagi qand miqdorini regulyatsiya qilib beradigan gormon hisoblanadi.
Kortizol endi boshqa moddalardan. Masalan, muskuldan dedik, aytaylik, hatto yog'dan ham qandni yasaydi. Glukoza yasaydi. Ya'ni bir xil aytadida, dieta qilib yurish kerak, dieta qilib yurish kerak. Go'sht yeyish mumkin, qand yeyishadi, mumkin emas, to'g'ri qand yemang. Lekin yegan go'shtingizda ham kortizol qandga aylantirib beradi. Bir xil o'ylaydi, men deydi, dieta qilsam deydi, organizmda qand bo'lmaydi. Kechirib qo'yibsiz. Yegan go'shtingizda ham kortizol qandga aylantirib beradi. Agar siz kortizolli modda almashinuvdan, ya'ni stressdan voz kechib, kortizolsiz modda almashinuv, ya'ni parasimpatik nerv sistemasini regulyatsiyasiga o'tmasangiz. Kortizolni insulinni aktivlashini qattan bilishimiz mumkin. Ya'ni kortizol insulinni aktivlashini bilishimiz qorinda yog' yig'iladi. Qorinda yig'ilgan yog'ni erta qarigan odammi ali turishida, yurishida sekin, charchoq bilan, kayfiyati yo'q odamni ko'rdingizmi? Bu odam hayotida stress bor va stress uzoq davom etgan. Qattan bilamiz uzoq davom etganligini. Sababi u qorinda yog' yig'i bo'ldi. Yo'q, qorinda ko'p yig'ildimi? Bilingki, bu kortizol uzoq davom etganidan dalolat beradi. Uzoq davom etgan kortizol bu uzoq davom etgan stressdir. Uzoq davom etgan stress insonni stressga chidamsizligi. Hammada stress bor, lekin o'shanga stress deb qarayapti. Yechim deb qaramayapti, yecha olmayapti. Mana shu holat qorinni osilib qolganini ko'rdingizmi? Stressda. Qorni osilib qolganini ko'rdingizmi? Uzoq davom etgan kortizol stressda. Va buni keyingi qadami qon bosimi ko'tarilishi. Negatif fikirler, yani baribir uş topadı bu adam. Çünkü şu anda fikirliydi de. Stresten çıkamı yaptı da. Fikirlerse stresli içi de. Keçesi uygun keçineyim çünkü durdum. Kunduz nimege cahil bile, asabilik bile. Tüntü bulup, kutu, hama, bunu hayatıya ayıp durduk. Yürüşünü çünkü durdum. Korni. Da yog' yig'ilgani bu uzoq davom etgan kortizoldan dalolat beradi. Demak, qandaydir insonlar bor, simpatik nerv sistemasi buyrug'i bilan yashaydi. Bular kortizolli modda almashinuvi va parasimpatik nerv sistemasi asosiy bo'lgan odamlar bor. Bu insonlarni tanasi, miyasi, fikri, huzur halovati stresda emas. Demak, ikki xil odamda bor ekan. Endi nima qilish kerak? Kortizolni ishlab chiqarmaslik uchun organizmda kortizoldan endi parasimpatik nerv sistemasiga o'tib, kortizolsiz, ya'ni tez modda almashinuv, sekin modda almashinuvdan tez modda almashinuvga o'tish, ya'ni qarilikdan yosharish degani. Yosharish uchun nima qilish kerak? Avvalambor hayotingizdagi stresslarga stressga chidamlilik bilan qarash kerak. O'sha qo'rquvlaringiz, xavotirlaringizga aniq yechim topish kerak. Nimadir yechimsiz bo'lsa, uni qabul qilish kerak. Masalan, farzandida aql rivojlanishi kamligi holati bor. Endi u ona stressda. Bilingki, o'sha farzand baxtli bo'ladi. Bo'ladi baxtli. Baxtli bo'lmaguncha qo'ymaysiz. Ya'ni gapirtira olmasligingiz mumkin, aqlini hamma qator qila olmasligingiz mumkin, lekin baxtli yashashni o'rgata olasiz. Aytaylik, pul yetmayapti, oilaga uy olish qiyin bo'lib boryapti. Nu bilingki, yarim Amerika 80% aholisi uysiz o'sha nima deydi, kvartirada yashaydi. Ya'ni o'sha uysizlik muammosi insonni yana qandli diabet, saxr, yana uyichini urush qilib tashlash kerak emas. Ya'ni aniq finansiy rejim qilishingiz kerakki, qaysi narsalarni tejolasiz.
Ya'ni bir oila bo'lib o'sha ko'rinish kerakki, nimalarni organ oila tejashga mashg'ulotdan chiqib ketib, o'sha tejamkor yashab, pul orttirib, uy olishga harakat qilish kerak. Nimalarni qila olasiz? Ya'ni bunun uchun xotin urishi, bolalar kutishi emas. Muammoni o'rtaga qo'yib, biz shunaqa yashashimiz kerak. Uyg'oguncha deb qanchadir muddat berish kerakki, shu muddatdan keyin biz o'sha tejamkorlik rejimidan chiqib, ham boshqalarni ham orzu umidi amalga oshadi. Ya'ni butun oila jipslashishi kerak. Yoki aytaylik, baqiradigan er, ichadigan er. Endi uni to'g'irlab bo'lmaydi. Nima qilsangiz to'g'ira olasiz? Nima qilsangiz sizga ziyon qilmaydigan darajaga yetasiz? O'ylab ko'ring. Men yaqinda bir ma'lumot eshitdim. Bir odam shu turmush o'rtog'i bilan ichuvchi bo'lgan, vaqti kelganda baqirgan, janjal qilgan, urushlar qilgan va xotini o'sha nimadan ichuvchi erni qiynoqlardan bezor bo'lib o'zi arg'ob kelib berishni boshlagan. И nima ham bo'lib turib, ular ajrab ketishgan, o'sha erkakni hayotida boshqa ayol paydo bo'lgan. Endi u odam umuman ichmasmish, qarang. Umuman ichmasmish. Hayoti yaxshi tarafga burilganmish. Endi nima uchun? Ya'ni o'sha insonga boshqacha munosabat qiladigan qo'llab-quvvatlovchi yoki o'shanga ishongan aroq olib kelib bergan emas. Buni nimaga olib borishini tushuntira olgan yoki o'sha insonga stressli munosabat emas, bir halovatli munosabat bildira olgan xotin topildi. Tushunyapsizmi? Endi o'sha stressda yurgan ayol boshqa bir oila quribdi. Endi u odam ham charmishdi. Shu nima uchun? Nima uchun? Sababi o'sha o'zining qo'rquvlari, xavotirlari, stresslarini ham er-xotin bir-biriga yuqtiradi. Bolalariga ham yuqtiradi. Buning uchun meni shunday qilib qo'yding, sen meni shunday qilib qo'yding, men seni shunday qilib qo'ydim emas. Bir kuzating hayotingiz, qattan stress kelyapti. Qanday yechishingiz mumkin? 30 yoshdan keyin 50 yoshda qandli diabet bo'lib yoki qon bosim kasal bo'lib yurish sizga yoqmayaptimi? Bugunoq harakatingizni qiling. Undan keyingi masala o'sha organizmingizda yetishmaydigan yoki stressni yaxshi bo'lishga yordam beradigan moddalar qabul qilishni boshlang. Bu vitamin B1, bu o'sha ko'p miqdorda sabzavotlar, bu o'sha ko'katlar, ayniqsa salat bargi. Bularning ichida kaliy bor. Endi magniy ham o'sha nutritsiyent hisoblanadi. Ya'ni kaliy magniy sistemasi o'sha ishqoriy muhitdan kislotali muhitga, ya'ni vodorod paydo bo'lib organizmda parasimpatik nerv sistemasi ishlashiga sharoit tug'iladi. Endi juda ko'pchilik shifokorlar magniy yozadi yoki kaliy yozadi yoki vitamin B1 yozadi yoki vitamin D3 yozadi. Ammo o'shani ildizini, ya'ni stressni yo'qotish, stressga adaptogen munosabat shakllantirish haqida gapirib o'tishmaydi. Buni oqibatida yurak ishemik kasalligi, yuragiga tomir qo'ydiribdi. Yuragiga tomir qo'ydirgandan keyin odamlar yaxshi bo'lib qoladi. Men yaxshi bo'lib qoldim desa, endi nima deydi? Tushunib yetdim. Yaxshi yashashim kerak deydi. O'zini yuragining ichiga tomir qo'ydirish darajasiga olib borish shartmi? Qorinda 20 kilo yog' ko'tarib yurish shartmi? Aytaylik, bo'g'imlarni kasal qilib turolmaydigan qilish shartmi? Yoki ko'zni xira qilib ko'rolmaydigan qilish shartmi? Yoki aytaylik, o'sha tanani shu muskullarini ham hammasini ichi etini yeyish shartmi?
o'ylab ko'ring. Ya'ni stress va stressdan chiqish birinchi yosharish. Parasimpatik nerv sistemasini sizni tanangizda, sizni organizmingizda globalni asosiy bo'lishi bu stresslardan chiqib parasimpatik nerv sistemasi o'zini o'rnini simpatik nerv sistemasi o'zini o'rnini parasimpatik nerv sistemasi boshqarishiga berishiga erishishingiz kerak. Stresli vaziyatlarda o'zingizni boshqarib. Bu haqda o'ylab ko'ring. Buni oqibatida agar siz uzoq kortizolda yurgan bo'lsangiz, bu nevrozlar bo'ladi. Nevrozlar qo'rquv va vahimalarga, agorafobiyaga, xavotirli obsessiv va fobik yopishqoq fikrlarga, yopishqoq fikrlar nevroziga va hokazolarga olib keladi. Bu o'sha global muammo, qandli diabet, yurak ishim kasalligidan oldingi holatlar. Siz halovat bilan yashashni o'rganmoqchimisiz? Hayotga boshqa nazar bilan tashlang. Qarang. Siz qo'rquv, panik atakalarda, nevrozlarda, depressiyada yurmoqchi emasmisiz? Siz hayotingizda stresslarga tashqaridan halovat, huzur bilan qarayman degan niyat bilan qarang. Oxirgi yilda qanchaga qaridingiz? Qancha oyog'ingiz og'riyapti? Avvalgidek ildam sakrab ketish yo'qmi? Qorinda yog' ko'payib ketdimi? Siz bilingki, kortizol bilansiz. Sekin chiqishingiz kerak. Dieta qilish bilan chiqib bo'lmaydi. Stresslarga munosabatni o'zgartirish bilan inson qorindagi yog'lardan qutuladi. Bizga murojaat qiling 90-944-46-12. Biz sizga o'sha stresslardan qutulish kursini taklif qilamiz. Biz sizga ozish kursini taklif qilamiz. Biz sizga somatsinka kursini taklif qilamiz va agar sizda posttraumatik stress buzilishlari, ya'ni og'ir, uzoq yillik stresslar, bosimlar, juda ham og'ir stresslar, avariyalar, yo'qotishlar, o'lim ko'rishlar bo'lsa, ya'ni stressli vaziyat sizga bog'liq bo'lmagan holda uzoq davom etgan bo'lsa, uzoq vaqt kimdir yotib qolgan kasalga qarash, o'lib qoladi deb o'ylash, uzoq davom etgan g'urbat, azoblar, azalar bo'lsa, siz individual konsultatsiya olishingiz kerak bo'lsa, ya'ni travma bilan ishlash kerak bo'lsa, bizga murojaat qiling. 90-944-46-12 bizning YouTube kanalimizda, Telegramda, Instagram sahifasida hamda doktorzemirson.uz sahifasida kuzatib borishingiz mumkin. Savollar bering, like tugmalarini bosing, a'zo bo'ling, muxlisimizga aylaning. Albatta, halovatli, huzurli, baxtli yashash hozirgi ilmingizdan, hozirgi o'zgarishingizdan boshlanadi. O'ylaymanki, siz bunga loyiqsiz, o'zingizni hurmat qilishni tushunib yetdingiz va bajara olasiz.